Dasturimizni madaniyat xabari bilan davom ettiramiz. 20-asrning 20-yillarida Germaniyaga o'qishga yuborilgan va buning natijasida siyosiy qatag'onga uchragan vatandoshimiz Maryam Sultonmurodovaning matonatli hayot yo'li va ayanchli qismati haqidagi Matonatli Maryam nomli badiiy publitsistik filmning ilk umummilliy taqdimoti o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2025-yil 4-noyabrdagi 2025-2026 yillarda mamlakatimizda qatag'on qurbonlari hayoti va faoliyatini targ'ib etish ishlarini yanada jadallashtirish bo'yicha chora-tadbirlari dasturini tasdiqlash to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Kinematografiya agentligi tomonidan qatag'on qurbonlari hayoti va faoliyatiga bag'ishlangan kino loyihalarini ishlab chiqarish ishlari jadal olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Oila va xotin-qizlar qo'mitasi, Respublika Ma'naviyat va ma'rifat markazi, Yoshlar ishlar agentligi, O'zbekiston mahallalari uyushmasi hamkorligida tashkil etilgan mazkur film premyerasini samarqandliklar ham hayajon va hayrat bilan tomosha qilishdi. Matonatli Maryam to'liq metrajli drama janridagi badiiy filmda 1922-yilda turkistonlik jadidlarning tashabbusi bilan Germaniyaga o'qishga yuborilgan xorazmlik Maryamxon Sultonmurodovaning taqdiri hikoya qilinadi. Xorazmda tug'ilgan Maryamxon otasi yosh xivaliklar harakatining yo'lboshchilaridan bo'lgan Xorazm muvaqqat rahbari Jumaniyoz Sultonmurodovning taraqqiy-parvarlik g'oyalari ta'sirida ulg'ayadi. Shu sabab to'siqlarga qaramay Germaniyaga borishga intiladi va buning uddasidan chiqadi. Film yurtdoshlarimizga Maryam Sultonmurodovaning ilm ma'rifat fidoyisi, bardoshli jurnalist, mehrli hamshira va matonatli ayol sifatida tanitishga xizmat qiladi. Mana shunday ayollarning taqdirini ko'proq ijod namunasi sifatida filmlar qilib olish, uni omma e'tiboriga havola qilish o'tmish shonli tariximizda ilm istab, qiyinchiliklar ko'rib bo'lsa ham vatan sha'ni, vatan sog'inchi bilan yashab, sharq ayoliga xos bo'lgan xislatlarni saqlab qola olgan va kechib o'tgan yo'li kelajak avlodlar uchun namuna bo'ladigan ayollarning hayotini yosh avlodga singdirish, albatta kelajak avlodning yanada vatan ravnaqi yo'lida xizmat qilishi, ilmga fidoyi bo'lishi, o'z ustida ishlashi, yaratilgan imkoniyatlardan foydalanishga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshiradi deb o'ylaymiz. Maryam Sultonmurodovaning ilm olishdagi mashaqqat va qiyinchiliklarni yengib o'tgani, kasbiga bo'lgan mas'uliyati, sovet davri qatag'onlariga ham qaramay hamisha oldinga intilgani, 2 marotaba qamalib ozodlikka chiqqach ham taraqqiyparvarlik yo'lidagi jasorati filmning asosiy g'oyasini tashkil qiladi. Maryamxon o'zbek ayollarining matonat timsoli sifatida har bir davr o'zbek qizlari ayollariga namuna sifatida tasvirlanadi.